Assalomu alaykum, o'zbegim, aziz insonlar. Mana Shahron shahri, So'zon mahallasida razmerda shakalantrang, oq, qora, havorang, xohlagan turdagi, xohlagan razmerda eshiklar, romlar, mana xohlagan fasondagi, mana ikki qanotli eshiklar, romlar alyuminidan bo'lgan, fanerdan, baquvvat, chidamli seflar, stullar, hamma narsalar arzon narxda kelishilgan, plastik orqali, pul o'tkazish orqali, naqd pul orqali sotiladi. Kelinglar, mana xarid qilinglar, uy joylaringni to'yxonaga aylantiringlar.